87-yil ishlab chiqarilgan Volga so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. Moshina краска lar toza, 103 ming yurgan dedingizmi? 103 ming yurgan, narxini 3 ming deyishyapti ekan, kam bor. Salonlarni ko'rib olaverasizlar, родной moshina. Hamma yo'q, hamma yo'q o'ziniki. Hamma yo'q o'ziniki ekan. Moshina nimada yuradi? Moshina benzin, gaz. Ko'rib olaverasizlar. Orqadan holatlari. Ген chiqadimi? Ген. O'tkazib olishgan. O'tkazib oladi, telefon raqamlaring? 90lik. 5 848. 848. 88 42. 88 42. Shu nomerlarga chiqaverasizlar. Moshina moy yemaydi. Yo'q. Betanda moy yemaydi. Moshina родной. Balonlari ham родной ekan. Moshina holati lekin ideal. Moy yemaydi deyapti. Deyapti egalab 3000 dollarga 87-yil tozasi.